Oh my god. Qora dorimi? Mumkin emas bu. Hey, hammaga salom, sizlar bilan har doimdek o'ylaycham do'stlar. Bu sizlar o'ylagan narsa emas do'stlar. Bu meni yangi soatim do'stlar. To'g'risini aytsam, bu qo'limdagi Apple Watch'dan juda ham charchadim, chunki maksimal 2-3 kunga totdi quvvati. Bu esa Blackview soati do'stlar. Agar esingizda bo'lsa, men Blackview'ni telefonini obzor qildim va esingizda bo'lsa, shu quvvati beton edi va bu ham zaryadchiga beton ekanmish. Zaryadi 100 kunga yetadi deb eshitolman do'stlar. Juda ham qiziqib ketaman do'stlar. Kelinglar, ko'p gapirib o'tirmaymiz deb, kanalimizni ochib va hammasini tekshirib ko'ramiz. Ketdi. Karabkamızın o'zinglar ko'rganinglarda do'stlar, zaryadchigimizning kabeli chiqdi. Soatimiz va soatimizning ikkinchi remishogimiz ham chiqargan do'stlar. Atak juda ham mustahkam va sifatli remishogga o'xshab turibdi. Soatimizning o'zi original remishogi silikonli remishog ekan do'stlar. Agar mabodo silikonli remishog yoqmasa, bemalol materialli remishogga almashtirib, maza qilib ishlatsanglar bo'lar ekan do'stlar. Bu hammasi sizlarning quliyligi uchun o'ylangan ekan, juda ham zo'r. Xo'p, soatimizning dizayniga keladigan bo'lsak do'stlar, juda ham mustahkam soatga o'xshab turibdi va boshqa soatlardan ajralib turadigan darajada do'stlar. To'g'risini aytsam, hech qanaqa plastmassa yoki qanaqadir yumshoq material men ko'rmayapman. Juda ham tankka o'xshab mustahkam qilinganga o'xshaydi do'stlar. Va o'sha korpusimizda yozuvlarimiz ham bor ekan do'stlar. Agar qaysi knopkani bosishni bilmay qolsanglar va tushunmay qolsanglar, bemalol o'sha yozuvlar orqali tushunmasanglar ham bo'lar ekan. No, atak 3 ta knopkasi bor o'zi. 3 ta knopkani endi adashib ketadigan joy bo'lmasa kerak. No, atak juda ham zo'r. Sariq knopkaga keladigan bo'lsak do'stlar, men главный knopka deb o'ylagan edim. Lekin afsuski, bu sariq knopkamiz fonari ekan do'stlar. Fonarimizning ikkita funksiyasi bor ekan. Bitta o'zi original fonar va yonib o'chadigan qanaqadir yordam tugmasi deymizmi, shunga o'xshash fonarimiz ham bor ekan do'stlar. No, buni bu yerda minus plyusi bor, pasaytirib balandlashtirsanglar ham bo'lar ekan. Hozir bu fonarimizni tekshirib ko'ramiz baribir. Qorong'iga chiqib va yana ikkita knopkalarimiz bor ekan do'stlar. Bittasi yoqib o'chirish uchun va bittasi menyuga kirish uchun ekan do'stlar. No, atak juda ham qulay qilingan do'stlar. Xo'p do'stlar, hozir ko'chaga ham chiqib oldik. Hozir qorong'iroq joydamiz va endi bu soatimizning fonarini ko'ramiz do'stlar. Mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Как-то meni telefonimdan ham kuchliroq fonari bor. O'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Bu hech qanaqa kadr orqasida fonar tutib turgan joyimiz yo'q yoki boshqa narsa yo'q. Bu projektorda ekanligi bor. Короче, mana bu yerda minus plyus qilib, yorug'likni pasaytirib, ham ko'paytirib qilsanglar bo'lar ekan. Atak juda ham zo'r, juda ham zo'r. Atak ustalarga yoki harbiylarga, sportsmenlarga bu juda ham kerak narsa deb o'ylayman. Va yana bitta narsani ko'rsatishim kerak do'stlar. Hozir Apple Watch bilan aynan Blackview soatimizning farqini ko'ramiz. Katta kichikligini ham, dizaynini ham ko'rasizlar hozir. Mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin do'stlar. Apple Watch'imizda ancha-muncha kattaroq do'stlar. Mana o'zingizlar ko'rganinglardek va как-то nima desa bo'ladi? Sal jiddiyroq soatlarimizdan biri ekan do'stlar. No, hozir hammasini ko'rib chiqamiz.
va oxirida o'zimni fikrimni aytaman do'stlar. Xo'p do'stlar, soatimizning dizaynerini to'liq mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Bu aytganimdek 3 ta knopkalarimiz bor. Light, power, menu knopkalarimiz bor. Lekin bitta narsaga tushunmayapman do'stlar. Aynan menyuni bosganimda yonib o'chmoqda soatimiz, lekin powerni bosganimizda menyuga kirmoqda. Menimcha yozuvni almashtirib qo'yganga o'xshaydi do'stlar. Va mana o'sha sariq главный deb o'ylagan knopkamizni ko'rishinglar mumkin. Bu light knopkamiz. Do'stlar, endi nastroykalarga keladigan bo'lsak do'stlar, mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Tungi funksiyamiz bor ekan, yarkisi to'g'rilasak bo'lar ekan. Bu yerda zaryadchikka ekonom qiladigan funksiyamiz ham bor ekan. Bu yerda esa mabodo soatimizga suv kirib qolsa, vibratsiya orqali o'sha suvni chiqarib tashlaydigan funksiyamiz ham bor ekan do'stlar. Juda ham zo'r do'stlar. Xo'p, nastroykaga kiramiz. Mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Juda ham ko'p telefonga o'xshaydi nastroykasi. Xo'p, bu yerda yarkisda to'g'rilasa bo'ladi. Yaxshi, avtomatik sonimiz bor ekan. Bu yerda esa soatimizning aboylari bor ekan do'stlar. Bu yerda не беспокоит funksiyamiz ham bor ekan do'stlar. Yoqib qo'ysanglar, mabodo shu telefon bo'lsa yoki сообщение kelsa, soatimizga kelmaydi. Xo'sh, keyingisi do'stlar, bu soatimizga уведомление kelmaydigan funksiyamiz ekan. Yoqib o'chirib qo'ysanglar ham bo'lar ekan. Xo'p, bu yerda zaryadchik ekonom qiladigan narsa. Xo'sh, undan keyingisi esa telefon ekan do'stlar. Soat orqali telefonda gaplashsanglar ham bo'lar ekan do'stlar. Va soatimizni bundoq qaratganimizda yonadigan knopkamiz ham bor ekan do'stlar. Buni o'chirib qo'ysanglar, qanaqadir momentlarda ham yonib, sizlarning joningizga ham tegmaydi do'stlar. Atak shuni o'chirib qo'ysanglar do'stlar, zaryadga juda ham foydali va bemalol 1 oyga 2 oygacha yetib bersa kerak bu zaryadchigimiz. Xo'p, bundan keyin do'stlar, o'zingizlarga qulay bo'lgan tilni tanlab bemalol ishlatsanglar ham bo'lar ekan, lekin afsuski o'zbek tili yo'q ekan do'stlar. Xo'sh, mana o'zingizlar ko'rganinglarda endi menyuga o'tamiz do'stlar. Menyumizda birinchi bo'lib sport rejimimiz bor ekan. Deyarli hamma soatimizda bor bu sport rejimimiz. Telefonni o'zingizlar ko'rganinglardek va soatimizni yurak urishi ham tekshirar ekan do'stlar. Bu qo'limizga taqmagan sразу bo'ldi. Xo'sh, mana hozir taqib ko'ramiz. Endi hamma soatda 80-90 bo'lib chiqadi. Atak bu to'g'rimi yoki noto'g'rimi, to'g'risini aytsam bilmayman. Hozir ko'rasizlar. Atak ishlaydi. Mana bu aytganimdek 94, yuragim juda ham tez uryaptimi? Atak bu narsaga men unchalik tushunmayman, to'g'risini desam. Xo'sh, undan keyin mana o'zingizlar ko'rganinglarda давление, son va упражнение degan sport rejimimiz ham bor ekan do'stlar. 100 dan ortiq sport turlari bor ekan do'stlar. Bemalol tanlab va ishlatsanglar ham bo'ladi, sport qilsanglar bo'ladi aniqrog'i. Xo'sh, mana ketdi sekundamer. Xo'sh, sport rejimimizdan chiqamiz. Biz sport qilib bo'ldik do'stlar. Pagoda, сообщение, kamerani bosganimizda просто telefonda kameraga kirar ekan. Soatimizda hech qanaqa kamera yo'q do'stlar. Yana hayron bo'lib qolmanglar. Muzika, короче, hamma soati bor narsalar bu soatimizda ham bor ekan do'stlar. Eng qizig'i, muncha soatlarda yo'q, Apple Watchda ham yo'q, o'yin bor ekan do'stlar. Bu soatimizda o'yin o'ynasanglar ham bo'lar ekan. Hozir men sizlarga o'ynab ko'rsatib ko'raman. Xo'p, bu hozir endi bitta bossa tepaga uchadigandek, to'g'rimi? Tak, хорошо, tushunarli. Atak sal qiyinroqga o'xshaydi, bo'lib ketdi, o'ldik. Нет. Короче, shunaqa maza qilib vaqt o'tkazsanglar ham bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, o'yin rejimimizni ham ko'rdik do'stlar. Endi kalkulyator keladigan bo'lsa, kalkulyatorimiz ham bor ekan do'stlar. 5 × 5 tak 25 juda ham zo'r. Kalkulyator orqali ham ishlatsanglar bo'lar ekan soatimizdan o'zida. Xo'p, bu yerda komps bor, chasmir bor ekan. Короче, настройка bu yerdan kirsanglar ham bo'lar ekan do'stlar. Soatimizda boshqa soatlardan hech qanday kam joyi, ortiq joyi bo'lishi mumkin, kam joyi yo'q ekan do'stlar. Menga juda ham yoqdi. Endi aboyni o'zingizga qulay qilgan holda ishlatsanglar ham bo'ladi. Xo'sh, mana soatimizni ham ko'rdik. Endi soatimizning qisqacha xarakteristikasi haqida gaplashsak. Xo'p, soatimizning IP68 himoyasi mavjud do'stlar. Ya'ni suv va changdan himoyasi bor. Xo'p, soatimizning endi batareyka hajmi keladigan bo'lsa do'stlar, batareykasining hajmi 900 mAh ga teng. Tasavvur qilasizlarmi, soatimizning maksimal ekonom rejim qilib ishlatsanglar, batareykasi 100 kunga yetarmish do'stlar. 100 kunga. Agar hamma funksiyalardan foydalanib, qisqasi qo'lingizdan tushmasa bu soatimiz,
o'sha batareykamiz 20-25 kunga yetar ekan do'stlar. To'g'risini aytsam, qo'limga 3-4 kun bo'ldi tushganiga, boshida 50% edi. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Haligacha 50%. Endi mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Haligacha 50%. Batareykasi atak meni juda ham qoyil qoldirdi do'stlar. Xo'p, boya ko'rsatganimda endi projektorga o'xshagan fonarimiz ham bor do'stlar. Endi fonarimizga alohida to'xtalib o'tmayman. Boya o'zingizlar ko'rdinglar endi sifatini. Menga atak yoqdi do'stlar. Endi Monster soatimizning narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, 410 ming so'mga xarid qilsanglar bo'lar ekan do'stlar. Endi bu soatni qayerdan topamiz, qayerdan xarid qilsak bo'ladi degan savol kelsa do'stlar, opisiyaga ссылка qoldirganman, ссылkaga o'tib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Hozirgi kunda skidka ketyapti, atak xarid qilishinglar mumkin do'stlar. Menga juda ham yoqdi to'g'risi va juda ham murskoy stilda qilingan. Bitta qora rangni to'xtalmagan do'stlar, 3 xil rangi bor. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Men ekranga chiqaraman ranglarini. Bemalol yoqqanini tanlab xarid qilsanglar bo'ladi. Qisqasi video sizlarga yoqdi degan umiddaman do'stlar. Videomizga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Bay bay.